Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kanalimiz tinglovchilari, xonimlar va janoblar, xabaringiz bor. YouTube'da Apteka Ischanova degan yangi kanal ochganmiz. Ushbu yangi kanalimizda xalqni eng ko'p qiziqtiradigan dorilarni qo'llanmasi haqida, instruksiyasi haqida tibbiy ma'lumot, farmakologik bilim beriladi. Shunday ekan, bugungi sizlarga aytib beradigan tibbiy dori vositasi ham deyarli ayol komandirlarimizga tanish bo'lib qolgan Difaston haqida bo'ladi. Tibbiy tilda buni yanada to'g'riroq aytganda, sintetik usulda olinadigan gestagenlar deb nomlanuvchi gormonal preparat, didrogestoron deyiladi. Demak, Difaston bu kompaniya olib sotuvga chiqarganida nomini o'zgartirgan nom Difaston. Uni haqiqiy tarkibidagi ta'sir moddasi sintetik usulda, sun'iy usulda tayyorlangan didrogestoron deb nomlanuvchi gormon, mana shu Difastonning haqiqiy chin nomi. Demak, aslida buni molekulyar darajada qaraganda formulasi tarkibi ayollarning organizmida tabiiy fizika biologik jarayonlarda hosil bo'ladigan progesteron deb nomlanadigan, ya'ni ayollarning homiladorlik paytida homilani yetishtirishiga asosiy vazifani bo'yniga olgan gormonga o'xshash. O'zi aslida bu Difaston, ya'ni didrogestoron tarkibiga ega bo'lgan gormonni shunga o'xshashini ayol organizmida jinsiy tomonlama ishlab chiqariladigan vaziyati bor. Bu jinsiy gormon. Ayollarda normada bu gormonni lyutein fazasida menstrual siklli tuxumdonda joylashgan sariq tanacha deb nomlanuvchi joyda ishlab chiqariladi va ayol homilador bo'lganda bolani yo'ldoshi platsentasi tomonidan bu gormon ishlab chiqariladi. Bu gormon ayol organizmida kamayganda yoki tanqislikka uchraganda ayolda turli xil o'zgarishlar namoyon bo'ladi. Bunday paytlarda Difaston, ya'ni didrogesteronni ishlab chiqargan farmakologik kompaniya, farmakologlar hamda tibbiyot assotsiatsiyasi jamiyatidagi mas'ul shaxslar ushbu preparatni qo'llashga muvofiq deb, ya'ni qo'llasa bo'ladi deb ko'rsatmalar yozgan. Dorini instruksiyasida mana shu dorini ichishga ko'rsatma deb topilgan ayol organizmidagi o'zgarishlar yuzaga chiqqan holatdagina bu gormonal dorini buyurish kerak. Boshqa holatlarda ayolga foyda qilmaydi, faqat gormonal fonini, gormonal narusheniyaga olib kelishiga sabab bo'ladi. Endi bu didrogestoron moddasini saqlovchi Difastonni sotiladigan shakllari bor, turli xil. Aytaylik, svechaga, ya'ni shamchaga o'xshash shakli yoki tabletka shakli, ichiladigan, qinga tiqiladigan shakli. Bundan tashqari ayrim davlatlarda bu dorini ukol qilib uradigan shakllari ham bor. Demak, Difastonni, didrogesteronni bemorga buyurishga sabab bo'ladigan quyidagi o'zgarish ko'rsatmalar bo'lsa. Birinchidan, bemorni gormonlarini analiz qilib tekshirganda progesteron yetishmovchiligi aniqlanganda va bunda u ayolda, bemorda endometrioz bo'lsa. Bundan tashqari, bemorda progesteron yetishmovchiligi sababli ikkilamchi bepushtlik bo'lsa, bunda ham buyursa bo'ladi. Bundan tashqari, ayolda homilador bo'lib, homilasi tushish xavfi analizda progesteron kamayganligi bilan yuzaga chiqadigan bo'lsa, buyursa bo'ladi. Masalan aytganda, bu dorini tarkibidagi didrogestoron moddasi aytildiki, ayollik gormoni, homiladorlik gormoni progesteronga yaqin shakli, formalik. Asosan homiladorlik paytida homiladori homilasining yonidagi platsentasi, ya'ni yo'ldoshi ishlab chiqaradi. Mana shu yo'ldosh yaxshi ishlab chiqara olmasa, ayolni homilasi tushib ketib nobud bo'lishiga turtki bo'lishi mumkin. Bunday vaziyatda homilani saqlab qolish uchun Difastonni, ya'ni didrogestoron tarkibli Difastonni buyurish mumkin. Faqatgina tekshiruvda, analizda progesteron kam chiqqan holatda. Bundan tashqari, ayol turmushga chiqib homilador bo'la olmayotgan bo'lsa-da va uni gormonlari analiz qilinganida progesteron kamligi aniqlansa, bunda ham Difastonni buyursa bo'ladi. Keyingi ko'rsatma sindrom предменструального напряжения deb aytiladi. Ya'ni
hayzingizni qon kelish davrida yoki hayz kelishi umuman mana shu 7 kun davom qiladi, 3 kun, 2 kun, sizda turli xil jiddiy o'zgarishlar bilan namoyon bo'luvchi buzilishlar yuzaga chiqdi. Yuzaga chiqsa va masalan aytganda qattiq qorningizda og'riqlar bo'lsa yoki quyilib juda ham ko'p qon ketsa yoki kam qon ketsa, xullas menstrual siklingiz buzilib yuzaga chiqadigan bo'lsa, bunda ham sizga Defastonni buyurish mumkin. Va albatta bir hafta davomida uni ta'siri yaxshi tomon bilan namoyon bo'lgan taqdirdagina uni davom qilish mumkin. Agar sizga yengillik keltirmasa, ta'siri sezilmasa, darhol to'xtatiladi. Sabab bu, eslatib o'taman, gormon dori. Bundan tashqari ikkilamchi aminoriya, ya'ni menstrual siklli hayzi davriyligi gohida kelmay qo'ysa hayzingiz. Bunda albatta zamestительный gormonalniy terapiya deb nomlanuvchi davolashga rioya qilganda akusher-ginekologingiz albatta estrogen deb nomlanuvchi gormonlar bilan birgalikda bu Defastonni yozsa bo'ladi. Faqat o'zi, bu dorini faqat o'zi menstrual siklni normaga tushira olmaydi va undagi sabablari joy-joyiga tushira olmaydi. Defastonni bitta o'zi menstrual siklni buzilishini davolashga ojizlik qiladi. Shunday ekan, Defastonga ko'rsatmalar yozilgan barcha tibbiy qonuniyatga qaragandagi shulardan iborat edi. Bulardan tashqari o'ylab topilgan qandaydir ko'rsatmalar Defaston gormonini qabul qilishga sabab bo'la olmaydi. Shunday ekan, o'zingiz ham Defaston, ya'ni gidrogesteronni qadog'ini ichida joylashgan instruksiya qo'llanma qog'ozini ko'rsatma degan joyini o'qib ko'rsangiz, aylantirgan 6 ta yoki 7 ta ko'rsatmasi bor. Bundan tashqari holatlarda qabul qilish deyarli samara bermaydi. Negaki, bu yozilgan ko'rsatmalar tibbiyotda tekshiruvlardan o'tib, sinalib, keyin buyurilgan ko'rsatmaga kiritilgan. Sinalmagan va ko'rsatmaga kiritilmagan vaziyatlarda Defastonni qabul qilish ayolning o'zi gormonal fonini buzib yuborishiga sabab bo'ladi. Ana endi Defastonni, bu gormon preparatini побочный effekti, zararli tomonlarini aytib bersam. Birinchi navbatda ayolning gormonal tizimini buzib yuborishi mumkin. Qachonki ko'rsatmada ko'rsatilgan holatlar bo'lmagan taqdirda qabul qilinsa va cherishchur ko'p qabul qilinsa. Shu yerda sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Qancha kun, necha tabletkadan, qanday dozalarda qabul qilinadi? Bu sizni qanday holatdagi vaziyatdaligingizga bog'liq. Aytaylik, masalan, sizda угрожающий bo'lsa, vegetish. Bu dorini qabul qilishingiz uchun protokollarga asosan ginekolog vrachi, akusher-ginekolog sizni отдел сохранения беременности, ya'ni OPB deb sizlarga tanish bo'lgan, homilani erta abort bo'lib tushib qolishini oldini olish maqsadida 12 yoki 10 kunlik statsionar yotib davolanadigan shifoxonaga chaqirganda kuniga 1 yoki ko'pi bilan 2 mahal 7-10 kun davomida buyurishi mumkin. Bundan ko'pi ko'p hisoblanadi. Demak, shunday ekan, har bir kasallikka o'zini standart protokollari bo'ladi. Bularni hammasidan vrachlar boxabar. Vrachlar o'zini ustida ishlaydigan bo'lsa, bu dorini ortiqcha yozib yubormaydi va kam ham yozmaydi. Demak, ko'p yozib yuborilgan holatlarda hozir aytayotgan nojo'ya ta'sirlar yuzaga chiqadi. Albatta, semirtirib yuborishi mumkin. Faqatgina sizni ishtahangizni shunaqangi karnay qilib qo'yadiki, sizni nima yeb, nima ichsangiz ham to'ydim degan hissiyotingiz yo'qolib qolishiga turtki bo'lishi mumkin. To'g'riroq aytganda, ayollar gormon ichib, gormon yeb semirdim deysiz, lekin aslida gormon sizni to'ydim degan hissiyotingizni, nafsingizni hakalag'attirib yuboradi-da, oqibatda siz ko'p ovqatlanasiz. To'ydim degan narsani bilmasdan kechasi ham, kunduzi ham qo'lingiz tinch turmaydi, bang'il yeb yurasiz. Ko'p ovqat iste'mol qilinganligi oqibatida semirasiz. Lekin faqatgina gormonning ta'siri shundaki, sizni to'ydim degan xususiyatni sezishingizni bloklab qo'yishi mumkin. Lekin sizning aqlingiz bor-ku. To'xtab tur, men oldin bir kosa loma yerdim. Hozir 2 tani bang'illatib ketidan yana 2 ta nonni ham tamatga botirib yeyapman. Cho'ta semirib ketaman degan
hissiyotlari har bir aqlga ega bo'lgan odamzod bilishi kerak menimcha. Bundan tashqari nojo'ya ta'sirlaridan Difaston qabul qilinganda kamqonlik, ya'ni железодефицитный anemiya yuzaga chiqishi mumkin. Shuni hisobga olgan holatda didrogestoron Difastonni qabul qilgan ayollar temir preparati dorilarini ham iste'mol qilish kerak. Goh-gohida nojo'ya ta'siri sizda uyquchanlik chaqirishi mumkin, sizni boshingizni aylantirishi mumkin, sizni boshingizni og'ritishi mumkin. Difaston didrogestoron saqlovchi bu dori qabul qilinganda ayolda depressiv, nevroz holatlari yuzaga chiqishi mumkin. Bir gap ko'p, ikki gap kam. 100 so'm berib kuldira olmaysiz, 200 berib yig'lata olmaysiz deganday. Goh-gohida oshqozon-ichak tizimi tomonidan nojo'ya ta'siri ko'nglingizni aynishi mumkin, hattoki qayd qilishgacha olib borishi mumkin. Gohida qorinda og'riq keltirib chiqarishi mumkin. Qorinda og'riq keltirgan vaziyatlarda bu dorini iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi. Menstrual siklga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Gohida menstrual siklni, masalan aytganda, boshqa bir ko'rsatmadagi holatlarga Difaston ichilganda, qabul qilinganda menstrual siklni buzib qo'yishi mumkin. Ko'p qon keladigan qilib qo'yishi mumkin yo tez-tez qaytalaydigan qilib qo'yishi mumkin. Xullas, menstrual sikl davrini buzishga sabab bo'la oladi. Bu ham nojo'ya ta'sir hisoblanadi. Lekin menstrual sikl buzilishi bilan namoyon bo'lgan vaziyatlarda bu dori uni joyiga tushirgan vaziyatlari ham bo'ladi. Bu dori uni joyiga tushiradigan vaziyatlari ham bo'ladi. Shuning uchun qat'iy vrachning tavsiyasi bilan qabul qilinadi. Yana nojo'ya ta'sirlaridan shu bo'lishi mumkinki, Difaston qabul qilib yurgan ayollarni ko'krak bezlari sezgirligi oshib ketishi mumkin. Xuddi shishganday bo'lishi mumkin, yuzingiz shishganday, ko'krak bezni shishganday bo'lishi mumkin. Oyoqlaringiz ham shishganday bo'lishi mumkin. Haqiqatdan organizmda suvni chiqib ketish jarayonini sekinlashtirganligi uchun sizda butun tanangiz shishgandek bo'lishi mumkin va bu nojo'ya ta'sir hisoblanadi. Yana nojo'ya ta'sirlari turli xil o'simtalarni kattalashtirib yuborishga xususiyatga ega. Masalan, miyomani mayda tugullarini katta qilib yuborishi mumkin va bu tibbiyotda tekshirib aniqlangan. Demak, miyomangizni kattalashib ketishi yoki yo'q joydan miyoma hosil bo'lishi Difaston sabab bo'la oladi. Ana endi qarshi ko'rsatmalarni aytib beraman. Difaston, ya'ni didrogestoron saqlovchi Difastonni qabul qilishga qarshi ko'rsatmalar mumkin emas degan vaziyatlar. Birinchisi, sizda o'simtalar bo'lsa, yomon sifatli, yaxshi sifatli o'simta bo'lsa-da, onkologni ruxsatisiz ginekolog sizga Difaston yozishga haqqi yo'q. Keyingi qarshi ko'rsatma aniqlanmagan vaginal qindan qon kelib turishi. Qon kelib turgan vaziyatda sababini aniqlamaguncha Difastonni nazarchet qilish mumkin emas. Keyingi o'rinda ayolda surunkali jigar yetishmovchiligi, jigar kasalliklari bor bo'lsa, buni qabul qilish mumkin emas yoki gepatolog yoki terapevtni muhokamasi bilan, ana undan keyin uni maslahati bilan buyurilsa bo'ladi. Difaston gormonal dori bo'lganligi uchun buni emizikli davrda qabul qilish mumkin emas. Bundan tashqari 18 yoshga to'lmagan bemorlarga buyurish mumkin emas. Keyingi qarshi ko'rsatma незначительная giperplaziya endometriya deyiladi. Bu degani bachadonning ichki qavatini qalinlashganligi yuzaga chiqqan bo'lsa, uni davolamaguncha didrogesteronni, Difastonni buyurish mumkin emas. Bundan tashqari ayolda tromb hosil bo'lishiga moyilligi bo'lgan kasalliklari bo'lsa, qoni haddan tashqari quyilgan bo'lsa, bu dorini buyurish vaqtinchalik mumkin emas. Ishemik tipdagi yoki gemorragik tipdagi miyani o'tkir buzilishga olib kelgan kasalliklari, insult, infarkt kabi kasalliklar o'tkazgan bo'lsa. Bundan tashqari avjiga chiqqan dermatologik kasalliklari bor bo'lsa yoki avjiga chiqqan depressiv holatlari bo'lsa, asabiy holatlari psixiatr tomonidan o'tkir holati deb topilgan bo'lsa, Difastonni buyurish mumkin emas. Ojireniya semizligi 3-daraja va undan yuqorilarga buyurish mumkin emas. Deyarli insof bilan qaraganda 2-darajali semizligi bo'lsa-da, bu ayollarga Difaston gormon buyurish
anchagina jiddiy o'zgarishlarga olib keladi. Qarilik davriga o'tgan, ya'ni menopauza bo'lgan ayollarga difaston buyurilmaydi. Bu degani qondan qolgan ayollarga. Krasniy volchanka degan kasallikda mumkin emas. Rak o'smasi borlarga mumkin emas. Bachadonida miyomasi borlarga mumkin emas deyarli. Lekin miyomani zarar keltiradigan holati difastonni buyurishga sabab bo'layotgan boshqa bir vaziyatni og'irroq holatni olib keladigan vaziyati bo'lsa, o'sha og'irroq holat yuzaga kelmasligi uchun miyomasi borlarga ham buyurilishi mumkin. Faqatgina bunda miyoma kattalashib ketishi nazarda tutilgan holatda. Umuman butun tanada qandaydir a'zoda o'simta bor bo'lgan holatlarda onkologning ruxsatisiz difaston buyurish mumkin emas. Buyuragida jiddiy kasalligi bor bo'lgan, surunkali buyrak yetishmovchiligi bo'lgan bemorlarga buyurishdan oldin nefrolog yoki urologning maslahatini olib, keyin nazначение qilinadi. Yuqorida aytib o'tganlarim barcha ma'lumotlar difaston preparatini, ya'ni dihidrogensteron saqlovchi preparatni ishlab chiqaruvchi Farm kompaniya, Farm zavod hamda meditsina tomonlama joriy qilingan instruksiyasiga asoslangan. Hamma ma'lumotlar ofitsial qo'llanmaga asoslanib sizlarga yetkazib berilmoqda. Ana endi kommentariyaga difastonga tegishli bo'lgan savollarni yozilganlariga javob berishga kelsak. Abdujamol akkauntidan yozilgan. Akkauntlari nomini o'qimay qo'ya qolay, mayli, bittasini o'qib oldim. Sun'iy gormon deb aytdingiz. Xuddi haqiqiy aytilgan gormonlar kabi ta'sirga egami? Bu ham sintetik shaklda kimyoviy usulda olinadigan gormon bo'lganligi uchun uni ham gormonal preparatlar ro'yxatiga farmakologiya va tibbiyot kiritib qo'ygan. Keyingi savolga o'taman. Doktor aytingchi, difaston follikulani yoradimi? Yo'q. Follikulani yetishtirishda yordam berishi mumkin, lekin uni yorish xususiyatiga ega emas. Keyingi savol. Kistani so'rishga yordam beradimi difaston? Yo'q. Difaston kistani kattalashtirishi mumkin, lekin so'rishga yordam bermaydi. Umuman kistalar haqida keng qamrovli video ma'lumotni berganman, uni ko'rib oling. Lekin kistani hajm jihatdan kattalashtirib yuborganligi natijasida uni yorib olish xususiyatiga ega difaston. Keyingi savol, miyoma hosil bo'lishiga sabab bo'la oladimi? Ha, sabab bo'la oladi. Difaston ko'p ichgan homiladorni tug'ilajak bolasiga ta'siri bormi? Ta'siri bor, ayniqsa qiz bola bo'ladigan bo'lsa, bo'lg'usi farzandini gormonal foni buzilib dunyoga kelishi ham mumkin. Bu tibbiyotda isbotda o'tgan, faqatgina difaston ko'proq qabul qilingan vaziyatlar bo'lsa. Keyingi savol, difastonni ichiga kindik sohasiga og'riq bo'lsa. Keyingi savol, difaston ichsam og'riq bo'ladi deyilgan. Difaston qabul qilganda qorin va kindik sohasida og'riq bo'lsa, to'xtatgan ma'qul hisoblanadi. Uni analoglari, unga o'xshash xususiyatga egalarini ginekolog topib berishi mumkin. Difaston miyomani davolashga yozish mumkinmi deyilgan? Yo'q, miyomani davolash uchun difaston buyurilmaydi. Homiladorlikda prostatak difastonni buyursa bo'ladimi, qabul qilib yursa deb savol yozibdilar. Yo'q, mumkin emas. Bo'lajak bolani o'g'il bola bo'lsa ham, qiz bola bo'lsa ham gormonal fonini buzib yuborish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun buni sababsiz, besabab nimanidir oldini oladi deb buyurish yoki qabul qilish aqlsizlik hisoblanadi. Difaston adenomiozni davolaydimi? Yo'q, davolash xususiyatiga ega deb chiqarilmagan. Keyingi savol, menda bachadon polipi aniqlandi. Ginekolog davo-dorilar orasida difastonni yozdi. Siklim normada, shikoyatim har zamondan qonli выделение keladi debdilar. Difaston to'g'ri назначение qilinganmi deb o'tibdi. Yo'q, difaston to'g'ri назначение qilinmagan. Sizda asosiy hozir выделение qonli bo'lishiga sabab polip bu bachadonni ichida, ichki qavatida, ichki bo'shliqqa qarab o'siladigan
mayda o'simta hisoblanadi, novoobrazovание. Faqat yaxshi sifatli. Buni yagona davolash chorasi jarrohlik usulida kichkina operatsiya qilib, ichkaridan borib, bog'lab, kesib olib tashlanadi, o'rni kuydiriladi. Maxsus tibbiy usulda. Demak, polipni davolash uchun difaston buyurilmaydi va difaston polip sababli yuzaga chiqib turgan qonli vazeliniyani davolash xususiyatiga ega emas. Buni to'xtatib, polipni oldirib tashlash kerak bo'ldi. Tushundingizmi? Tak, polip haqida kanalimizda kengroq ma'lumot berganman. Shunda difastonni umuman zarar demoqchimisiz, qabul qilish mumkin emas demoqchimisiz debdilar. Yo'q, siz tushuningda, bu dorini ichishga haqiqiy shu dorini qo'llanmasida yozilgan ofitsial ko'rsatmasida nazarda tutilgan vaziyatlar bo'lsa, qabul qilinish kerak va bu shart. Bundan tashqari vaziyatlarda, qabul qilish kerak bo'lmagan holatlarda iste'mol qilish, qabul qilish qaytanga sizga ko'proq zarar keltiradi. Shuni tushuning deyapman-da. Oddiyroq qilib aytganda, issiq havoda, kunning issiq havosida siz palto kiyganingiz bilan tengda bu. Palto qachon, issiq kiyim qachon kiyiladi? Sovuq bo'lgan haroratli vaziyatlarda kiysa foydali. Lekin yozda ham palto kiyadigan bo'lsangiz, ko'rsatma bo'lmagan vaziyatlarda issiq kiyim kiysangiz, bu sizga zarar olib keladi-ku. Shu bilan birgalikda issiq kiyimni kiyish umuman zarar deyotganim yo'q-ku. Sovuqda kiyiladi. Hamma narsani o'zini o'zgargan, talab qilgan vaziyatlarida qabul qilish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Tak, keyingi savol. Prosta tak 2 tabletka ichib qo'ydim, doktor. Zarari bormi? Hech nima qilmaydimi debdi. Yo'q, to'xtatgan bo'lsangiz hech qanday zarar keltirmaydi. Besabab iste'mol qilmang-da. Keyingi savol. Salom, polikistoz bor debdilar, yaishnikda. Tuxumdonida, mesichnida zadержка bor. Difaston buyurishdi, qabul qilmoqdaman, ta'sirini sezmadim. Nega debdilar? Sababi sizdagi polikistoz va uni zadержка bo'lib turganligi tuxumdonlaringizdagi polikistoz, ya'ni kistalari ko'p shaklda namoyon bo'lishi sabab bo'lib turibdi. Ammo lekin difastonni yuqorida aytib o'tgan ko'rsatmasida eshitdingizmi? Polikistozni, ya'ni kistani davolaydi deb aytdimmi? Yo'q. Polikistozni davolash uchun difaston buyurilmaydi va polikistoz sabab bo'lib turgan menstrual siklni buzilishini to'g'rilash uchun difaston buyurilmaydi. Yagona chorasi polikistozni jarrohlik usulida yoki polikistozga chiqarilgan konservativ davolarni qo'llab, polikistozni tuxumdoningizdan yo'qotganingizdan keyin menstrual siklingiz, hayzingiz normal holatga tushishi mumkin. Uni yo'qotmaguncha difastonni buyurish yuqorida aytganday issiq havoda palto kiygan bilan barobar hisoblanadi. Shunday ekan, aziz xonimlar, ayol komandirlar, bugun sizlarga difaston dihidrogenesteron gormonal preparati haqida asosiy kerakli bo'lgan mavzuni ma'lumotlarini yetkazib berdim. Mabodo aytilmay qolgan joylari bo'lsa yoki shu mavzuga tegishli bo'lgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsangiz, ko'rishim bilan, vaqt bo'lib ko'zim tushishi bilan, ko'rishim bilan albatta javob yozib qoldiraman. Bugungi ma'lumotlar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, ozgina bo'lsa ham difastonga qaratilgan bilimingiz oshishiga yordam bergan bo'lsa, men xursandman. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Asosiysi ayollar, semirib ketmang va keyingi mavzularda qaysi dori haqida ma'lumot berishimni so'ragan bo'lardingiz. O'zingizni fikringizni kommentariyaga, tavsiyangizni, qaysi dori haqida yana tushuncha kerak yozib qoldiring. Xayr, omon bo'ling. ijtimoiy tarmoqlarda va internet olamida mashhur bo'lgan doktor Ischanov. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori, tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov bilan Ischanov degan doktor. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Xalqimizni mana shu narsalar yomonligini biz aytib turganimiz bilan bo'ldi, endi yig'ilib u sifatsizligi qayerda tekshirdi? Qani guvohi bo'lgan nechta odam tekshirildi? Qani shu odamlar?